Qizlar, bugun sizlar bilan o'zimiz sirnik retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Juda ham ko'pchilik zavtriklar retsepti bilan bo'lishing deb so'rashdi. Bizga 2 ta tuxum kerak bo'ladi. 400 gram yaxshi tvorog kerak bo'ladi. Obязательно mana shunaqa konsistensiyada bo'lgan tvorog olishga harakat qilinglar. Kamochkali olib qo'ysanglar juda ham qiynalasizlar. Mana shunaqa quruq bo'lishi kerak. Men kanilkani 5%ligi, SNni 5%lik, 9%ligidan ishlataman. Shulardan zo'r chiqadi, suyilib ham ketmaydi. 400 gram tvorog sovuramiz. 6 osh qoshiq manni krupa sovuramiz. 6 osh qoshiq, 5 dan 6 osh qoshiqgacha shakar sovuramiz. Hammasini bitta однородный bo'lgungacha aralashtirib tashlaymiz. Qizlar, mana hamma ingredientlarimni yaxshilab aralashtirib tashadim. Bitta однородный massa bo'ldi. Ko'rasizlar, hech qanaqa kamochkalar yo'q. Sizlar ham agar men mashq etgan narsalarimdan qo'shsanglar, tvorogni ham yaxshidan tanlab olsanglar, har doim sirnikiga o'xshab chiqadi. Endi bizga taxtakach kerak bo'ladi. Taxtakachimizdan qo'yib olamiz. Azgina unlab olamiz. Mana shu sal ko'proq bo'lsa ham bo'ladi. Qo'limiz azgina namroq bo'lishi kerak. Tvorogimizni olamiz. Yashimiz figurka ko'rasizlar, qo'limizga yopishmayapti, chunki qo'limni namlab olganman. Sirnikni razmeri unaqa katta bo'lishi kerak emas, qizlar. Juda ham katta qilib olsanglar ham ichi pishmay qoladi, yoyilib ketadi. Standart, mana mamundo razmercha bo'lishi kerak. Unni ustiga qo'yib ko'rasizlar, qo'limni mana shunaqa dejenilidi. Bilamiz, endi o'g'ramiz. Mana bu sirniklarni sizlar mana shunaqa yasab, bemalol morozilkaga qo'yib qo'ysanglar, o'zingizlar zavtrakka kerak payt olib, bemalol yog'da qovurib, zavtraklarga podacha qilsanglar bo'ladi. Hozir hammasini yana qilib tashlaymiz, mana ko'rasizlar. Pichoqda to'g'rilasanglar, yana ham akkuratni bo'ladi. Ko'rasizlar? Mana. Tovimizga azgina yog' solamiz. Sirniklarimizni qizigan yog'imizga solib, o'rtacha olovda bir yo tarafini 1,5 minut, bir yo tarafini 1,5 minutdan qovurib pishirib olamiz. Qizlar, mana endi bunaqasiga o'g'irib olamiz. Ko'rdinglarmi, umuman razmerini, figurasini yo'qotmagan.